assalomu alaykum kanalimiz muxlislari bugungi mavzuyimiz organizm nima istaydi yong'oqning foydali jihatlari ko'pligidan xabaringiz bor uning tarkibida a va E vitaminlari mo'l bo'lgani uchun qon tomirlaridagi sklerotik quyqalarning so'rilishiga yordam beradi bu ishi bilan qon tomirlar ahvoli va faoliyatini yaxshilaydi albatta qon aylanishi yaxshi bo'lgandan keyin miya kislorodga yaxshi to'yinadi va yaxshi ishlaydi shuning uchun yong'oq nafaqat miya balki yurak uchun ham foydali sanaladi bundan tashqari yong'oq bag'rida avaylab saqlaydigan asosiy foydali modda omega 3 yog' kislotasi miya nerv hujayralarining shakllanishida faol ishtirok etadi ammo foydali ekan deb yong'oqni ko'p yeyish yaxshilikka olmaydi kuniga to'rt besh dona yong'oq yesangiz kifoya pomidorni ikkiga bo'lib ko'rsangiz u nafaqat rangi balki shakli bilan ham yurakka o'xshab ketadi ammo shifokorlar yurak qon tomir kasalliklarida uning shakli uchun emas undagi foydali moddalar sababli tavsiya qilishadi shifokorlar yangi uzilgan pomidor xolesterin miqdorini kamaytirib trombositlarning yopishib qolishiga yo'l qo'ymaydi va yurak xurujlarining oldini oladi deyishadi shuningdek pomidordagi likopin deb nomlanadigan antioksidant saraton va nevrologik kasalliklardan himoyalaydi sabzini kesganda uning dumaloq shakli va o'rtasidagi chekkalari notekis aylana juda ko'zga o'xshaydi bu rang sabzavot zararli xolesterin miqdorini kamaytiradi qon bosimini pasaytiradi u nafaqat ko'zlar balki buyrak jigar teri va oshqozon ichak tizimi uchun ham foydali sabzi a vitamini manbai bo'lgani uchun u ko'zlar uchun foydalidir chunki aynan shu vitamin tanqisligi ko'rish qobiliyatiga salbiy ta'sir ko'rsatadi mutaxassislar buyrakni tasvirlaganda shakli loviyaga o'xshaydi deyishganini eshitgandirsiz loviya o'simlik oqsili aminokislotalar hamda vitaminlarga boy shu tarkibi tufayli loviya yurak qon tomir kasalliklari oshqozon ichak tizimi shu jumladan jigardagi muammolarni bartaraf etishga yordam beradi loviya peshob haydash xususiyatiga ega bo'lgani uchun u buyrakka ham dalda bo'la oladi. Salomat bo'ling